UzReport TV hamda Nest One taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. UzReport TV telekanalida yana karantin kundaligi. Bizda bugun 4-kun. Hurmatli ota-onalar, farzandlaringizni kun tartibi karantin bo'lishiga qaramasdan o'zgarmasligiga harakat qiling. Shunda ular kundalik hayotga qaytishlari unchalik ham qiyin kechmaydi. Vaqt hali biroz vaqtli bo'lishiga qaramasdan men shuntakalarni uyg'otishga ketyapman. Boshladik. Qizlar, devochki, uyg'onamiz. Soat 8 bo'ldi. Nonushta tayyor. Yaxshi dam oldinglarmi? Ha. Nima qilamiz hozir? Bo'lmaymi ketsa? Potom? Сначала умоемся, а потом сделаем зарядку. Вы согласны? Да. Ну тогда давайте, быстрее. Я вас жду, поторопитесь. Bolajonlar, biz hozir karantindamiz. Karantin davrida esa gigiyenaga juda ham katta e'tibor qaratish kerak. Va har doim yuvinganingizda eng asosiysi qo'llaringiz juda ham toza bo'lishi kerakligini unutmanglar. Masalaga hozir qo'llarni qanday to'g'ri yuvish kerakligini ko'rsataman, xo'p? Xo'p bo'ladi. Yaxshilab qaranglar, faqat karantin davrida emas, balki kundalik hayotda ham buni unutmaslik kerak. Boshladik bo'lmasa. 20 soniya davomida yuvish kerak, xo'p? Xo'p. 20 gacha sanab yuvinglar. Birinchi yaxshilab sovunlab olish kerak, ko'pirtirib. Ko'pirgandan keyin birinchi kafni kichik tomonini yaxshilab ishqalaymiz, barmoqlarni orasi bilan. Undan keyin esa kafni tashqi tarafini yaxshilab yuvib olish kerak. Ikkita qo'lni barmoqlarni orasi bilan. Katta barmoqni alohida yuvamiz. Undan keyin esa tirnoqlarni orasini ham yaxshilab yuvish kerak. Sizlar har doim har soatda qo'lingizni shunaqa yuvinglar, xo'p? Xo'p. Ana o'shanda hech qanaqa mikroblar, bakteriyalar, viruslar bizga hujum qila olmaydi.
endi yaxshilab yuvinib oldik, toza bo'lib oldik, to'g'rimi? Qani qo'llaringizni ko'rsatinglar menga, tozami? Juda ham yaxshi. Endi nima qilamiz? Badan tarbiya qilamiz. Shunday bo'lsa, ketdik. Ketdik. Yuringlar. Bolajonlar, hozir karantin vaqti. Karantin davrida siz zerikib qolmaslik uchun biz hozir birgalikda badan tarbiya mashqlarini bajaramiz. Odatda maktabda yoki bog'chada qilardinglar. Hozir esa biz uydamiz shuning uchun bugun badan tarbiyani men bilan birgalikda qilamiz. Maylimi? Demak, badan tarbiyamizni bosh harakatlardan boshlaymiz. Boshimizni to'rt tomonga egamiz. Ketdik. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4 1 2 3 4. Endi boshimizni aylantiramiz. Birinchi o'nga ketdik. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Endi chapga. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Endi yelka harakatlariga o'tamiz. Qo'limizni yelkamizga qo'yamiz va qo'llarimizni oldinga harakatlantiramiz. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi orqaga 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi o'ng qo'limiz tepada, chap qo'limiz pastda. Qo'llarimizni har tomonga harakatlantiramiz. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Qo'llarimiz belimizda. Birinchi o'ng tomonga egiramiz. Ketdik. Qo'limiz bilan birgalikda. Xo'p. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi egilamiz. Xo'p. Birinchi o'nga, o'rtaga chapga. Tushunarlimi? Ketdik. 1 2 3 4 turdik. 1 2 3 turdik. 1 2 3 turib oldik. Ana endi o'tiramiz. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Endi hammamiz mana shu xonamiz bo'ylab aylanamiz. Xo'p, yuguramiz. Ketdik. Xo'p, tutib olamasizlar, bo'linglar tezroq. Endi boshqa tomonga. Valdim hammanglarni. Yuringlar endi nonushta qilamiz. Ketdik. Yuringlar. Ana endi esa borib sochlarimizni to'g'irlab, kiyimlarimizni alishtirib olamiz. Aziz tomoshabinlar, eng asosiysi karantin davrida o'z vaqtida ovqatlanishdir. Aynan shu narsani farzandlaringizga ham doimo uqtirib boring. Chunki o'z vaqtida ovqatlansangiz, organizmingiz kerakli vitaminlarga to'yinib boradi va shu tariqa immunitetingiz ham kuchli bo'lib, barcha kasalliklarga dosh bera oladi. Biz esa nonushta qilamiz. Yoqimli ishtaha qizlar. Rahmat. Dam oldinglarmi? Yaxshi tushlik ko'rdinglarmi? Ayjon, men bugun tushimdagi o'rtalarimni ko'rdim. Maktabdagi o'rtalaringni mi? Sog'inibsan-a maktabingni? Mayli, karantin tugasin, yana darslaringga qaytasan.
Ojo, kam tushindi? Samolyot ko'rdi. Samolyot ko'rdingmi? Demak, sayohatga borganlarimiz tushinga kiribdi-da. Lekin bilasizlarmi, sayohatga faqat samolyot emas, balki suv transporti orqali, ya'ni dengizni suzib ham borish mumkin bo'ladi. Keyin sayohatga borganimizda chet elliklar bilan ingliz tilida gaplashamiz, to'g'rimi? Kelinglar, bugun ingliz tilida suv transporti qanday bo'lishini o'rganamiz. Razimisizlar? Ketdik bo'lmasa. Aziz teletomoshabinlar, biz bugun Amanini iltimosini bajargan holda ingliz tilida suv transportini o'rganamiz. Rozimisizlar? Ha. Men sizlarga hozir mana shu rasmlarni ko'rsataman. Keyin ularni ingliz tilidagi nomlari bilan tanishtirib o'taman. Sizlar qaytarishingiz kerak bo'ladi, xo'p? Ha. Demak, mana bu rasmni ko'ryapsizlarmi? Nima bu? Liner. Bu liner. Ingliz tilida ham, rus tilida ham bir xil aytiladi. Liner. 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 Молодец. Mana bu катер. Катер. Катерны башка су транспортлардан фарқы біласыламы мады? Жүді ән тез сузады. Инглес тілді бұны speed boat деймізі. Speed boat. Speed boat. Бұ есі су скутері. Скутер инглес тілді ем осын айтылады. Скутер. Скутер. Мана бұ кеме есі юк ташуыч кеме қысатланады. Ва оны номы баркас. Баркас. Узбек тілді, рус тілді. Лекен инглес тілді біз бұны long boat деймізі. Long boat. Long boat deyiladi. Xo'p, mana bu suvni tagida yuradigan qayiq, ko'rdinglarmi? Suv osti kemasi. Podvodnaya lodka. Podvodnaya lodka. Ingliz tilida esa biz buni submarine deymiz. Submarine. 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 Sub. Submarine. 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 Mana bu paraxod va biz uni ship deb ataymiz. Ship. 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 Mana bu esa yelkanli kema. Ko'ryapsizlarmi mana bunaqa yelkanlari bor. Buni nomi sailboat. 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 Ko'rdinglarmi? Oson. Katir speedboat. Speedboat. Yuk tashuvchi longboat. Longboat. Bu esa sailboat. Sailboat. Demak, tezlikda harakatlanuvchi kema nima deyilar ekan? Speedboat. Speedboat. Молодец. Yuk tashuvchi. Longboat, молодец. Буча, елькали кема нима дейлади амани? Sailboat. Sailboat. Sail, sailboat. Sailboat. Oddiy qayiq esa boat deyiladi. Boat. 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 Молодец. Qani bonus andan boshlaylik-chi? Nima tushdi senga? Scooter. Scooter tushdi mana, scooter. Nima ekan bu? Scooter. Scooter. Qani endi amani? Bu nima? Парусник. Ингліс тілді әчі? Сейлбот. Қаны енді? Арелла. Бұл? Қаны? Отты, осын. Бұны мейкен? Шип. Шип, жүдейім тоғыры. Айжа, өз карантин ингліс тілді нема болады? Жүдейім тоғыры сауал бердіңіз. Қазы карантинді отырыпмыз. Карантин ингліс тілді нема болады? Карантин ингліс тілді жүдей қам осын. Quarantine. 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 Quarantine болады. Quarantine. А как коронавирус будет по-английскому? Коронавирус ингліс тілді жүдей қам осын етілады. Coronavirus. Coronavirus. Corona. Coronavirus. Coronavirus. Corona. Corona. Coronavirus. Coronavirus. Как зимаски? Ой, какой правильный вопрос. Жудаем тоғры савал берді, Ариэлла. Ахар біз дойма ныкап тақы берушымыз керек. Ныкап инглес тілді жуда хам осан етіледі. Маск. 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 Жудаем тоғры. Демак. Quarantine. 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 Coronavirus. Coronavirus. Маск. Маск. Бұ, қазіргі пайтымызге мас келетіген сөзлер. Әзіз телетомашабинлар, карантин дәвірді фарзандларыңыз білен ингіліс тіліні хам маш қылып тұрышыны хечен ұнытмайын, чүнкі бұ бізге келіжегімізді хам, күндалік хайатымызді хам жүді ярдан бередіген ва қол келедіген маш қолаттыр. Всегда мойте руки. Дайма азады болин. Ва уйда қолин.